شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bismillahi rohmanir rohiym assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh ramazonga taalluqli bo'lgan majalisu shahri ramazon ramazon oyini majlislari deb nomlangan shayx ahmad ibn nasir atoyyar tayyar kitobini dars qilib davom etkizamiz ho'p o'tgan safargi darsimizda esinglarda bo'lsa qur'oni karimni tadabbur qilishni ahamiyati haqida gaplashgan bo'ldik bugungi mavzuyimiz qur'onni tadabbur qilish vasilalari haqida gaplashamiz yao'tgan yani, safar aytib o'tdik qur'onni tadabbur qilish kerak ekanligini ho'p qanaqa qilib tadabbur qilinadi qanaqa qilib qanaqa vasila bor ya'ni qur'onni tadabbur qilishlikka qanday yo'l bor ana shu yo'lni bo'lsa aytib bering degan savolga javobda ya'ni bugungi mavzuyimiz op shayx aytadilar qur'onni tadabbur qilishlik musulmon kishini ham iymon jihatlama ziyoda qiladi hamda qur'onga bog'lanib qoladi inson qarang qur'onni tadabbur qilishda eng katta foydasi iymoni ziyoda bo'lar ekan eng kerakli bo'lgan narsa o'zi aslida shu emasmi bu hayotda tamomiy lazzatlarni komili o'zi mana shu narsa emasmi ya'ni qur'onni tadabbur qilishlik musulmon kishini tamomiy iymon bilan nima qiladi iymonini ziyoda qilib tashlaydi iymonni baquvvat qiladi va hamda qur'onga bog'lanib qo'yadi ollohga bog'laydi ya'ni qur'onga bog'landingiz degani ollohga bog'lanasiz mana shayxul islom rahimatulloh ya'ni ibnta rhilloh aytadilar qur'onni tadabbur qilish işte, qur'onni tushunishda ilmni ziyoda bo'lishi iymonni ziyoda bo'lishi buni ta'riflab ya'ni gapirib tilda ta'riflab berishdek qiyin degan Mala yuhitu bihi bayan. ya'ni gapirsangiz til ojiz ya'ni tushuntirib bera olmayman deganda de ya'ni bu gapirib tushuntirib bera olmaydigan darajada ya'ni ilm ziyoda bo'ladi iymon ziyoda bo'ladi bu nimadan bo'ladi qur'onni tatabbur qilishlikdan qur'onni qancha inson tadavbur qilgan sari shuncha iymoni ilmi ziyoda bo'lib boraveradi buni xossatan ilm o'qigan qur'on bilan mashg'ul bo'lib yurgan odamlar tushunadi hamma ham tushunmaydi hozir mana shu gapni o'zini ham ba'zi salaflar aytgan ekan yani shayx mana shuni keltiribdibiz deyaptilar mana shu qalblarni nihoyatda bir mayin qilib qo'yadigan va hamda haqni olib kelishda nihoyatda mahkam bo'lgan biror bir narsani topmadik illo topgan bo'lsak ham qur'on qiroati tadabbur qilgan odamga nasib qiladi shu ham degan ya'ni qur'onni qiroatini tadabbur bilan qaysi bir kishi o'qiydigan bo'lsa qalbi nihoyatda yumshab ketadi qalbi yumshaydi va hamda haqni topib ketaveradi deyaptida qarang mana shu mavzuni mana shu gapni tushunishni nihoyatda katta foydasi bor o'zi aslida gapni tagida gap yotadi deyiladiyu xuddi mana shunaqa gapda bu salaflarni gapi nima degani bu ya'ni masalan qur'onni tadabbur qilib qaysi bir kishi o'qisa qalbi yumshoq bo'ladi qalbi yumshoq bo'ladi degani u haligi mayin bo'lib birontasi kelib turib orqasiga bir tepib borsa ham voy sizni oyog'ingiz meni orqamga tegib ketdi deydigan bir qalbi mayin yuvosh odam bo'lib qoladi degani emas mo'minlarga mayin bo'lishi mumkin qalbi xuddi olloh taolo qur'oni karimda sahobalarni maqtab turib nima degan sahobalarni maqtab turib olloh taolo Muhammadur rasululloh va allazina ma'ahu alal kuffar baynahum. rasululloh bilan birga bo'lgan kishilar o'zlarini o'rtasida bir biriga rahmdir lekin kofirlarga shiddatli deb aytganda lekin bu yerda o'z aslida u narsani gapirgan yo'q ya'ni siz unda tushunib olmang degan bir maqsadda aytyapmiz bu narsani bu yerda asosiy gapirayotgan narsa qalb yumshoq bo'ladi degani ya'ni sizning qalbingiz yumshoq bo'lib gunohlardan beiydigan bo'lib qoladi eng katta yutuq mana shuda mana shu siz olloh taologa ozgina qadam tashlangda olloh taolo sizga anchagina qadam tashlaydi bu haqida hadislar kelgan masalan siz bitta gunohni tashlab turib olloh uchun tark qiling mana ba'zi bir hadislar keladi ba'zi bir hadis qudusiylar boshqa kitoblarda o'tilgan bu mavzular qaysi bir kishi bir nomahramga qarashni olloh uchun tark qilsa olloh men unga iymonni halovatini topkizib qo'yaman degan qani demak nomahramga siz qarashni olloh uchun tarqiling faqat lillah bo'lishi kerakda olloh uchun bo'lishi kerak olloh uchun tarqiladigan bo'lsangiz sizni qalbingizda iymon halovati bo'ladi mana shu haqiqiy qalb yumshoqligi mana shu narsada va haqni topib ketaverasiz biz ana shu gunoh masiyatlar bilan shug'ullanib yurganligimiz uchun haqni topolmaymiz odamlar misol uchun mana chiqib olib turib o'zi kimga haqsam bilmay ham qoldim undayieda de de bundayidi de deb turib masalan gapiraveradi o'zlarini masalan orqa oldiga qaramaydi qancha ishlarni qilib yorganligini haqni o'zi olib kela olmaydigan darajada gunohlarni da qilib yuborgan bo'lsa odam endi qur'onda tadabbur olmaydigan darajada bo'lib qolgan bo'lsa darslarni olmaydigan bo'lib qolgan bo'lsa ibodat lazzatini totolmaydigan bo'lib qolgan bo'lsa hayotda olloh deb yashashlik olloh u robbim meni yaratgan u zot olloh taoloki menga rizq beradi deb turib mana shu narsani ich iç ichiga singdirib yashayolmas ekan mana shuni hammasi o'zi gunohini sababi ana shu gunoh insonni qur'on o'qishlikdan quronni tadabbur qilishlikdan to'sib qo'yadi mana bizga eng katta musibat o'zi mana shu joyda endi shayx aytyaptilar qur'onni tadabbur qilish uchun ko'p vasilalari bor birinchi navbatda siz deyaptilar qarang birinchi navbatda qur'onni o'qiyotganingizda mana bu qur'on ollohni kalomi deb turib o'qing qur'onni o'qiyapsizmi bu qur'on allohni kalomi robbimni kalomi robbimni so'zi deb turib o'qing ba'zi salaflar aytgan men qur'onni o'qiymanu lekin halovatini topmayman degan shunda qur'onni o'qib halovatini topmaganligim uchun o'zimga o'zim nido qilib aytdim degan ey nafis sen qur'onni go'yo rasulullohdan eshitganday o'qigin deb turib o'zimga o'zim aytganimda shunda ozgina bir halovatni his qildim yana nafsimga nido qildim deydi shu ba'zi salaflarni so'zida yana nafsimga nido qildim ey nafs sen qur'oni karimni jibrildan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam xabar bergan vaqtda mana jibril kelib turib rasulullohga vahiy qiladiyu qur'onni xuddi mana shunda jibrildan eshitgandek xuddi mana shunday o'qigin ey nafsim deb o'zimga o'zim nido qildim ya'ni jibrildan eshitgandek bo'lib o'qigin ey nafs deb turib nido qiluvdim halovat yana ham ziyoda bo'ldi keyin men nafsimga yana nido qildim ey nafs sen bu ollohni kalomini haq bo'lgan Alloh subhanahu va taolo gapirgan vaqtda ya'ni alloh taolo mana shu qur'onni gapirgan vaqtda ana shu qur'onni ollohni o'zidan eshityapman deb turib o'qigin Allohdan eshityapman deb turib o'qigin deb turib o'zimga nido qiluvdim halovatni hammasi ziyoda bo'lib ketdi tamom halovat topdim demak inson mana shu narsani his qilish kerak masalan oching biron bir surani o'qing ma'nolarini tushuning aytdigui hch bo'lmasa o'zbekcha bir tarjimalarni ochib turib ma'nolarini masalan tushunsa bo'ladi o'tgan safar mana o'tgan safargi darsimizda iza zulzilatil ardu iza oyatini misol qilib keltirilgan edi mana shu oyatlarni o'qib takror takror tafakkur qilib o'qib mana shu haqidagi darslarni masalan eshitiladigan bo'lsa insonni qalbida halovat topiladi mana shu tajribani tadbiq qilsangiz nihoyatda go'zal bo'ladi mana shu tajribani tadbiq qilgan vaqtingizda siz qur'onni halovatini va hamda ta'sirini topasiz deydilar ho'p ikkinchi navbatda qur'onni qiroat qilayotgan vaqtingizda siz his qilingki alloh subhanava taolo o'zini ulug'ligi bilan ulug' zot bo'lishi bilan nihoyatda ulkan zot bo'lishi bilan sizga xitob qilib turganligini biling ey banda siz qur'onni qiroat qilarekansiz alloh taolo sizga xitob qilyapti va hamda alloh taolo o'zini buyruqlarida o'zini qaytariqlarida uni qil buni qilma degan narsalarda sizni aytganligini sizni tayin qilib turib gapirganligini sizni nazarda tutayotganligini his qilib turib o'qing shunda siz o'zingizni olloh taologa yaqin ekanligingizni his qilasiz alloh taolo meni ko'rib turibdi deydigan bir e'tiqodda bo'lasiz mana olloh subhanava ey iymon keltirgan kishilar ollohdan taqvo qilinglar va hamda sodiqlar bilan birga bo'linglar deb turib mana shu ollohni oyatini o'qirekansiz mana shu narsani his qiling alloh taolo menga buyuryapti nima deb taqvoga buyuryapti ittaqulloh ollohdan taqvo qilinglar deb olloh buyuryapti taqvo bu olloh taoloni qil deganini qilib qilma deganni qilmaslik va hamda sodiqlar bilan birga bo'linglar deb turib aytilyapti mana demak sodiq bo'lgan mana shu dinda mahkam turgan dinga amal qilib yurgan odamlarni ichida bo'lishim kerak degani bu va hamda siz ollohni mo'min bo'lgan bandalardansiz shuni bilingki mana bu hozir mana oyatni bizga shayxni o'zlari tushuntirib aytyaptida siz bilingki ollohni mo'min bo'lgan iymon keltirgan bandalardansiz shu narsani his qiling va hamda alloh taolo sizga ey bandam deb gapiryapti ollohdan qo'rq deyapti ehtiyot bo'l g'azabidan ehtiyot bo'l ollohni qudratidan ollohni o'ch olishidan ehtiyot bo'lgin alloh taolo men azizman qudratliman o'ch oladigan zotman deb aytyapti ey bandam sen sodiq bo'lgan bandalarim bilan birga bo'lgin ular o'zlarini so'zlarida ham ham amallarida sodiq bo'lgan kishilar mana sidiq haqida biz alohida o'tgan ramazonlarda alohida mavzu qilib gaplashganmiz mana shunday so'zlarda va amallarida sodiq bo'lgan kishilar bilan birga bo'lgin yolg'ondan riyodan nifoqdan ehtiyot bo'lgin mana shunday deb tushunishingiz kerakda alloh taolo mana shunday nido qilyapti menga deb mana shunday qilayotgan vaqtingizda qur'onni ajoyib hech bir ilgari his qilmagan ajoyib bir ta'mi bor ekanligini siz his qilasiz mana shu holatda mana shu narsani ich iç ichingizdan his qilar ekansiz iymoniz ziyoda bo'lib alloh taologa bog'lanishligingiz yana ham ko'tarilib ketaveradi yana shayx aytyaptilar uchinchi navbatda sizda bitta qur'oni karimingiz bo'lsinki atrofida tafsiri bo'lsin deb aytyaptilar masalan zuddat tafsirga o'xshash ho'p bu yerda zuddat tafsirda masalan misol qilib beribdi endi bu narsani arab tilini biladigan kishilarga taalluqli qilib turib aytgan o'zi aslida zuddat tafsirda mana bizni ramazonda qilayotgan darslarimiz bo'lyapti inshaalloh qilib bo'lsak mana shu ramazonlardan keyin alloh taolo nasib qilsa chiqib qoladi bu darslarimiz xosatan o'zi talabalar bilan tolibiy ilmlar bilan o'tirib qilinayotgan hossatan tolibiy ilmlarga bo'layotgan darsda ya'na masalan boshqa tolibi ilmlar ham eshitib bemalol foydalansa bo'ladi boshqa oddiy birodarlarimiz ham eshitib foydalansa bo'laveradi hech qanday bir ishkari joyi yo'q ya'ni yana bu yerda mana shu zubdat tafsir deb nomlangan bir tafsirni maqtab aytyaptilar ya'na shunaqa bir tafsirki nihoyatda yengil qulay ochiq ravshan bo'lgan tafsir allohni kitobidan mana bir sahifasini o'qiydigan bo'lsangiz mana shu oyatlarni tafsirni ham o'qib qo'ying ma'nosini tushuning va maqsadni ham tushuning va yana mana shu narsa alloh taoloni kitobiga nisbatan ko'p deb turib hisoblanmaydi masalan hozir tasavvur qilingki siz qur'oni karimda bir sahifasini o'qiyapsizda shuni masalan o'zbekcha ma'nosini o'qib qo'yadigan bo'lsangiz bir marta emas uch to'rt marotaba o'qishingiz kerakda endi bizni xossatan o'zbek millatiga taalluqli bo'lgan gaplarni aytyapmizda ya, endi bu yerda shayx o'zi arab bo'lganligi uchun arablarga tegishli bo'lgan gaplarni aytgan endi biz o'zbekcharoq qilib aytib ketaveraylik masalan siz qur'oni karimdan bir sahifani o'qisangiz yoki biron bir kichikroq bir suralarni o'qiydigan bo'lsangiz shuni bir kallangizga ma'nosi singishi uchun masalan oddiy bir mana shayx oloviddinlarni ya'ni oloviddin masur degan shayxlarni mana o'zbekcha tafsirlari bor mana bizda mashhurda shu kitoblar yani endi tashqarida yurgan kishilarga tafsiri muyassar ya'ni bir muyassar bo'lgan qulay bo'lgan tafsir deb shu tarjima qilingan ana shu tafsirlarni misol uchun ana shu tarjima qilingan tafsirlar mana shularni masalan bir sahifasini hozir qur'onni bir sahifasini o'qiganingizdan keyin shu tarjimalardan bir sahifalarni takror takror o'qib foydalanishingiz kerakda takror takror o'qib turib foydalanadigan bo'lsangiz bu ollohni kitobiga ko'p vaqt sarflading deb aytiladigan narsa bo'lmaydi bu tushunarli ollohni kitobiga ko'p vaqt sarflading degan narsa yo'q zero allohni kitobi shunaqa narsaki o'zi shu ollohni kitobini tushunishlikka siz ma'mursiz buyurilgansiz ya'ni ollohni kitobini tushunishingiz kerak bu sizni bo'yningizdagi vojibingiz shu kitobga amal ki qilishingiz kerak siz mana o'zizdan bir qator so'rab ko'ring o'zingizdan so'rang masalan inson qancha bir ekranni qarshisida yani telefon bo'lsin yoki bo'lmasa boshqa bir mazamalar bo'lsin boshqa bir qanaqa holatlar bo'lsin masalan kompyuter yoki planshet yoki masalan televizor oynak jahon shunga o'xshagan narsalarni oldida qancha o'tirib masalan inson o'zidan so'rasin bir qator yoki qancha masalan gazetalarni o'qib o'tiradi deyapti mana shu narsani misol qilib beribdida endi o'zi asosiy hozirgi kunda masalan telefon bilan o'tirish borda eng qizig'i shu telefonda kichkina bir videochalar chiqadi shu videochalarni masalan ko'rib odam vaqti o'tib ketib qoladi soatlab o'tiraveradi qiziq masalan qisqa Kızı, qisqa videolar ishlanganda ko'rib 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 o'tiraveradi masalan birin ketin o'tkazib mana shu narsa bilan vaqt o'tib qoladida endi mana shu qarang shunaqa narsalarga vaqtingizni ki, ketkazasiz lekin nimaga olloh taoloni kitobiga o'zizn vaqtingizdan bir bo'lagini berib qo'yishga bir, bir arzimaydimi allohni kitobi nimaga bermaysiz allohnin kitobiga ham o'zingizni vaqtigizdan bir parchasini berib qo'ying to'rtinchi navbatda siz qur'oni karimda o'qirekansiz amal qilaman degan bir niyatda o'qing shu tushunib amal qilaman degan niyatda o'qing va hamda qur'oni karimda shifo bor shifo talabida o'qing ya'ni va hamda qur'oni karimdagi balog'at holatlarni ham bir qator izlan ya'ni yetuk gapirganda alloh taolo nihoyatda yetuk buni endi arab tilini biladigan kishilarga taalluqli qilib gapiryapti endi bu yerda va hamda qur'onni ulug'vorlik holatlarini ham siz yani, bir qator eslab ko'ring ya'ni bir topishga urinib ko'ring endi bu narsani qanaqa qilib topamiz deb masalan savol qilib aytadigan bo'lsanglar bu narsani topiladigan holati masalan hozirgi kunda shu o'zbekcha bir dars qilinayotgan ustozlarni darslarini eshitish kerakda masalan ba'zi mana akalaxonlarimiz bor ba'zi ustozlarimiz bor shularni darsini eshitish kerak bo'ladida eshitish kerak misol uchun qora akalarn darslari bor shu qur'on tafsiriga taalluqli ya'ni eshitiladigan bo'lsa masalan nihoyatda balog'oviy bir uslublarini chiqarib berganda mana shu holatlarga ham bir qator <laughs> e'tibor <laughs> beriladi va qur'onni sir asorlarini ham bilishga va hamda mo'jizalik holatlarni ham bilishga bir qator <laughs> urining deyaptilar <laughs> chunki siz mana shu uslubda qur'onni o'qirekansiz mana shunday sodiq bir <laughs> niyatda o'qir <laughs> aniq alloh subhanava taolo sizni o'qiganingizga qiroat ya'ni siz qur'onni o'qishlik ajrini ko'p barobar qilib beradi hali mana shu narsani hali asoratini o'zingizni qalbini o'zingizni qalbingizni ya'ni salohiyatli bo'lishida va hamda taqvoyingiz nihoyatda mahkam bo'lishida topasiz shu narsani ta'siri bo'ladi hali ammo siz endi qur'oni karimni faqat tilovat ajrini xohlab turib o'qiydigan bo'lsangiz siz ajrdan ozginasini ham topishingiz mumkin lekin ko'p topolmaysiz ozgina ajr bo'ladi qalbingizga ta'sir qilishi bunga o'xshagan narsalar deyarli yo'q bo'ladi ya'ni ma'nosini tushunmasdan shunday adir bidir qilib o'qib ketilsa shu bo'ladida ma'nosi tushunarsiz bo'lib qoladi o'p beshinchi navbatda yana aytyaptilar qur'onni inson tajvid bilan nihoyatda to'g'rilanib o'qish kerak mana shu narsa tadabburga hushuga yordam beradi va vahada lazzatni eng katta narsalardan eng katta masalan inson qur'on o'qib foyda oladigan holatlardan mana shu narsada shuning uchun ham tajvid ahllari deyarli qur'ondan to'ymaydi qarasangiz masalan tajvid bilan o'qigani o'qigan o'qigani o'qigan maza qiladida o'qisa masalan qarang mana misrda bir abdulbosid degan qori bor edi ana shu kishini mana hozirgi kunda videolari ham bor ahu youtube ko'rsanglar ham bo'ladi videolari ham borda ikkita qo'lini shunday yonlariga qo'yib olib masalan va masalan ketadi ja qirot bilan o'qib o'qib ketaveradida ya'ni mana shuni aytyaptiki ya'ni qur'ondan tajvid ahllari to'ymaydi shu qur'onni qiroat bilan o'qishvadi ular eshitgan odam ham mazza qilibdi ibn jazariy rohimulloh aytgan ekanda qaysi bir kishi qur'onni to'g'ri holatda hamda tajvid bilan o'qiydigan bo'lsa xuddi nozil bo'lganidek quloqlar ana shu tilovatni eshitib lazzatlanadi mazza qiladi degan qur'onni qiroat qilgan vaqtda qalblar hushu topadi degan hattoki aqllarni sug'urib olishga ham oz qoladi degan yani aqllarni ham qur'on shunday tilovat qilarkan inson aql tamom ana shu tarafda bo'lib qoladi tamom aqllarni olib qo'yadi demak u qur'onni shunday tilovat qilishlik ollohni sirlaridan bir sir bo'lib o'zini xalqidan xohlagan odamga alloh taolo shuni beradi va yana shayx ibn al jazariy r so'zini davom etkizib aytadi qarang bizni shunday bir ustozlarga yetganmiz ya'ni shunday bir ustozlarimiz bor edi bizni deyapti ularni go'zal ovozi yo'q edi yani, ovozi bor edi ya'ni go'zal emas edi ovozi va hamda har xil ohang uslubida o'qishlik ya'ni qiroatlarni chiqarib o'qishlik yo'q edi ularda lekin qur'onni o'qiganda nihoyatda chiroyli talaffuz qilib harflarni joyiga qo'yib o'qirdi agar o'qisa buyoqda eshitib turgan odamlar mazza qiliboardi va hamda -ha. qalblardan joylarni egallardi deyaptida mana qalbni egallab qo'yaptida masalan qarang shu abdulbos qorilarni ko'radigan bo'lsangiz mana hozir yuqorida aytganimizdek shu odamlar shu qiroatini namoz o'qimaydida hozir yuqorida aytdikku deb masalan o'qib ketadi xuddi shu uslubda namozda o'qimaydi lekin odamlarga ko'rsatib o'qib beraveradi eshitib o'tirgan odamlar ham mazza qilib boradida qarab ya'ni xuddi shunaqa o'qigan demoqchida hozir qalblarni ham shu joyini egallab qoladi degani hamda odamlar shu qur'on o'qisa borib ana shuni oldiga to'plab olaveradi deyapti quloq solishlik uchun hammasi jamlanib oladi hammasi jamlanib olaveradi ya'ni qur'onni eshitish uchun hammasi to'planib jamlanib olaveradi xos odamlarda hammasi borib to'plab olaveradi bunda arab tilini bilgan odam bo'lsin arab tilini bilmagan qolgan u tashqaridan kelgan odamlar bo'lsin borib to'planib olishaveradi go'zal yaxshi qiroat qiladigan odamlarni qiroatiga quloq solmaydida lekin mana shu odamlarni oldiga kelib oladi har xil maqomatlarni ohanglarni biladigan odamlarni majlislariga borib o'tirmaydi go'zal qiroat qiladigan shu so, qarasangiz haqiqatda misrda bo'lgan holatlarda shunga o'xshagan narsalar shu so, yuqorida aytganimizdek abdulbos degan qorini oldiga borib odamlar to'plab olaveradida qur'on o'qib ber qur'on o'qib ber deb xuddi mana shu holatlarda gapirgan ekanda mana ya'ni boshqa u yaxshi o'qigan odamlarni oldiga bormardida shunaqa bizni uncha ovozi chiroyli bo'lmagan lekin tajvid bilan o'qiygan shayxlarimizni oldiga borib bordi nimaga shuni aytyaptida u boshqa odamlar nimaga tarqib tarqab ketari desaular tajvid bilan o'qimaganligi uchunda quruq shu o'zi ohangini chiroyli qilib o'qisa bo'ldi tajvid bilan uncha o'qimaganligi uchun alloh subhanava taolo o'zi bizni ro'zalarimizni qabul qilsin va hamda bizga shu ro'zamizni shafochi qilsin bizni va ota onamizni barcha musulmonlarni alloh taolo mag'firat qilsin v